Menga qarang. Har doim yutganimiz yutqizish yo'q. Bor kuchim bilan o'ynalaring. Aytgancha. Bitta qazna olaring. Bismillahirrohmanirrohim. Ol. Oshameli. O'ynay kiysan. Yutqizish yo'q. Tushungaringmi? Syomka qilmay tur. Nima Chempionlar Ligasida yaxshilanib qo'yapsan? La Liga-yu bu. Qarishtir muzikani. Menga qaralaring bolalar. Har doim gapda meni qizlar tema qo'yadi. Normal o'ynalaring bu safar. Benzema pa, ana ozgina qolib ketgan oshilu. Ha, nafsi buzuq. Modric, agar yaxshi o'ynasang, Toshkentda ikkita xona zo'r kvartira olib beraman. Bo'ldi, xo'p. Menga qara, Kroos. Oyog'ing yomon sasayapti. Senga Abdushevni krossovka beraman. Esqop. Mayli 14 ga olgan kreditini polni yozib beraman. Senga fillik qulog'i baxtga bor komandangga. Men qara albat, peki. Xullas bugun nima bo'lsa ham yutish kerak, zahar berib bo'lsa ham. Chunki o'tgan safar blogerlar tema qo'yardi. Ana mitti deganlar esda qo'yapti. Shu gapingizga bitta perikur. Perikurlar yutish kerak. Ana bergan qaysi achigan ekan, qornim olyapti. Bor, variant orqasi variant. Qirya o'ynang. Ey Shalo, nima qilyapsan? Varida qaramaysan. Hozir. Hindiston yechabsan. Sen nima ixtiyapsan? Bilmay qoldim. Men ham bilmay qoldim. Zo'r taklif bilan kelyapman. Ikkita gol o'tkazib bersang, storamda reklama qilib beraman. 200 ming odam ko'radi. Ikkitami? Ha, ikkita. Bo'ldi kelishdi. O'zi qonni boryapti. Menga qarang, yo'qsa o'ynasang bo'lmaydimi? Strapinal bu Ana ko'p qiz gapirmasdan. penalti bo'ldi. Tur davay. Benzema pa. Yana tualetmi, ha? Yo'q, men ani televizorda ko'rganman-da. Men kopton ustidan o'tib ketaman, tepas. Gol bo'ladi. Gol keldi. Opa, nima sharmanda qilib? Gol urdimi? Siz randoni penalti qolsa Benzemasiz. Nima qilmaydi? Chaqmasdan o'ynaydi, yutqizdik bo'lasanmi? Makka. Senga Benzema pendan bitta savet. Menga kerak emas savet. Keyingi o'yinda aytsalaring, paxtakori gaplashib beraman. Nimaga? Bizdan urmenga to'g'ri kelmayapsan. Aytgancha, sen ham avvallaring o'zing bilan. O'rtoqlar, Realga Samnini qo'yatganlar. Real har doim nomer 1. Baby, calm down, calm down.